Bundan sizga boshlaylik, paypog'ini yechmaylik, oyog'ini hidlatib, aferist qiz yor yor. Allo deydi-yu. Voy, tishlarim sinib ketadi hozir shu "allo" degan so'zni ko'rsam. "Allo" deb boshlanadi hozir. "Allo, treadmill bering, treadmill bering, o'lib qolaman treadmill bermasangiz. Treadmillsiz shu paytgacha yashab kelayotgandim, endi yashalmayman." Ko'z tegmasin. Tfu, бля. "Брат, meni o'qing, 100 ta Robux beraman." Mana sizni o'qidim, Crazy Meme, men sizni o'qidim, 100 ta Robux bering endi. Allo, bering. Allo, allo, diri tashing. "Allo" demang. O'zingiz yozyapsiz, "Allo" demang deb qo'yapsiz. 25x bering, diri oling. Yana nima qilay? Mashina ham подарка qilaymi? Подписчик imga deb bitta. Gentra yangi, Sidik Kuziyev. I Sidik. E, Siddiq ekan. Voy, uzr, Sidik deb o'qibman. Uzr, uzr, uzr. Ammo niki Sidikka o'xshar ekanda. Sidik Kuziyev ekan. "Allo" deb yozibdi Sidik. Eris aka, rasmni o'zgartirib qo'ying, не то qarayapti. Bu hali tushingizga kiradi. Sabr qilib turing, bu hali tushingizga kiradi. "Bo'pti aka, tashiyman Robux Kendiri tashlaysiz." Да, давай, Robux tashlang, сразу друзья tashlayman. Друзья tashlamagan чёрт, mana сразу tashlayman, aytib qo'yay. Endi друзья. Qani tashlayinchi, best kodi. Друзья ni ong, nikim Abdulloh. Ketdik bolalar, mana mana bo'lmasam, mana mana hozir to'g'riga ketyapmiz, mana mana futbol sharhlayapmiz yoki Roblox o'ynayapmiz, bir narsa qilyapmiz, to'g'riga yurib turib, keyin to'g'riga kelib turib, sakraymiz, va chapga burilib turib, to'g'riga yuramiz va o'lib ketamiz va mana sakraymiz, sakraymiz, to'xtab olamiz, keyin shunday sakrab turib, chapga burilib turib, ne bo'ldi, jog'im og'rib ketdi. 3000 pul bir oyga yetmayapti, bilasizlarmi shuni? 5000 ta laykdan keyin ishtonimni rangini ko'rsataman. Kechagi gap. 10 mingta laykdan keyin jangimni ko'rsataman. 15 mingta laykdan keyin paypog'imni o'zim yeb yuboraman qaynatib. 20 mingta laykdan keyin do'stim, yaqin do'stimni paypog'ini yeb yuboraman. Nima deysizlar shunga? Да, bolalar, obuna va laykni bosamiz o'shaning uchun. On qaranglar, 100 ta Robux beraman degan odam yo'q bo'lib ketdi taktigi bilan. Berarmikin? O'zimni подписчик larimga o'xshab yozayman ham. Allo! Allo! Bering. Robux bering. E, nima bermayapti bu menga? Ber. Ber dedim, Beskodi. Hozir emas, lekin qach nima? Qachonde o'shani beraman. Erta indin blok bermang. On qara. Mani лох qildi hozir mana shu bola. Ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa odamlardan uzoq yuringlar, bolalar. Bunaqa odamlar bilan do'st bo'lmanglar. Mana sekin do'st друзья dan chiqarib yuboramiz. Mani unaqa qilib aldamang. Yaxshi emas aldash. Juda yomon bo'ladi. Mana shunaqa aldagan odamni shuni chiqarib yuboraman. Xafa bo'lmang endi. Bo'ldi endi, o'zingiz bilasiz. Hozir emas deb yozyapti. Beraman deb turib, hozir emas. Men ham bir kun hammaga 100x treadmill beraman. Faqat hozir emas. 50 mingta Robux beraman, faqat hozir emas. Unaqa va'dani men ham beraveraman. Sochimni kalga olaman, faqat hozir emas. Keyin bitta mashina подарка qilaman sizlarga, faqat hozir emas. Shunaqami? Zo'r ekansizda. Hozir emas. Zo'r bahona bor ekan u bolada. Hozir emas. Ha, uylanaman, faqat hozir emas. Aka, aha, savob qilaman, faqat hozir emas. Zo'r ekansiz, texnika zo'r ekan. Siz будущий мошенник bo'lasiz, будущий мошенник. Siz mashina bozorga ishlagani borsangiz boru, вообще boyib ketasiz. Borib ko'ringda, yomon aldadi hozir meni. Shunaqa aldadi, boru men ishonib ham qoldim orada. Voy, aferist kalla. Shunaqa лох qildi hozir meni. Aka, sizga uy sovg'a qilaman, faqat hozir. Aka, sizga faqat. Zo'r komment bo'ldi shu. Aka, new video qachon? Ukajon, 4 soat oldin video chiqardim. Qanday new video qachon? E, hech kim chiqarmasa kerak bunaqa menga o'xshab tez. Har kuni video qo'yyapman. E. Bu oyog'imda oyoq qolmadi, yugurib yuraverib video chiqaraman. Mana 9700 ta просмотр bo'ldi. Mana 5 soat oldin kiring. Mana shuni ko'ring mazza qilib. Qaytarib qaytarib ko'ring mazza qilib. Так, bro, men yangi gamerman. Roblox menga treadmill tashlab bering. Хотя бы 3x, iltimos, yoki друзья tashlash ham bo'ladi. Ник Wolf Gaming uz. Wolf Gaming uz. Men ham yangi o'yinchiman. Men o'yinni boshlaganimda menga itim ham treadmill bermagan, hech kim o'rgatmagan. Maza qilib o'zingiz o'ynang. Aka, sizga 5090 RTX sovg'a qilaman, faqat hozir emas. Да, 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 Prime 703, xudo xohlasa, да. Hozir, hozir qilmang faqat. Hozir qilsangiz qizig'i qolmaydi. Yigitlarining sardori, bir narsaga salom. Yor yoring, olmish qiz yor yor. Va'dasida turmagan. Aferist qiz yor yor. Yor yor ey, aferist qiz yor yor. Va'dasida turmagan aferist qiz yor yor. Va'dasida turmagan aferist qiz yor yor. Yor yor ey, aferist qiz yor yor. Serverni buzib tashladi-ku, hamma sakrayapti bu yerda. Aferist qiz yor yor, aferist qiz yor yor. Ha, obunachilar. Lan nadim dum ralang nadim dum, bundan sizga boshlaylik. Paypog'ini yechmaylik. Oyog'ini hidlatib, aferist qiz yor yor. Ha. Ha. 1,5 milliard layk yig'sa. Ha. Chat tilanchilar. Voy, да, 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 да. Mana, mana, mana rasmdagi xolada, mana. Xolajonimni mana rasmini bunday kattaroq qilib qo'yaymi? Va'dasida turmagan peshanasi katta yor yor. Bolajonim, menga 3000 treadmill bering. Bolajonim, 3000 RX bering. Eris Gaming treadmillchi aka. Да, да. Eris Gaming X treadmillchi aka plus, да. Oh, oh. Sevib qoldim sho'x bolani, go go. Oyog'imni yuvmadim men, go go. 3x treadmill bering. 3x treadmill bermayman. Ay, Eris aka, hammani tekis turgizib armiya qiling. Да, давай. Mana, Secret Locking tagiga kelamiz. Obunachilarim, mana shunday tekis turamiz. Давай, zo'r ideya berdim. Mana shunday tekis, mana shunday turinglar. Men sizlarga qarab turaman bu yerda. Давай. Omma yomon лох qilib ketdi shu bola. Mayli, streamda saqlanib qoldi. Mana shu bola agar boshqa blogerlarga borib qolsa, ogoh bo'linglar. Ahmad boyda jiyaniga o'xshayapti bu bola. 3000 bering, ertaga 10 ming qilib qaytaraman deydigan bolalardan ekan. Olla 80 ta obunachi qoldi. Xudo xohlasa, 80 ta obunachidan keyin oyog'imni rasmini ko'rsataman bolalar sizlarga. Iltimos ber deyapti. Voy do. Дух vagoni, ha. Iltimos ber. Men siz bilan nima, bitta joyda o'tirib choy ichganmanmi, sansirayapsiz? Iltimos bermish. Uyatsiz. Betarbiya. Iltimos bermish. Rostini aytinglar. Shu treadmill so'rayotganlar. Pulni bular hali tupursa pul tupuradi deb o'ylaysizlar, a? Qilib, ey bolalar, 4000 ta bo'lamiz hozir 10 ta obunachidan keyin. Qani, давай endi. Aka, iltimos bering. Narkomanlarga o'xshaysiz, e? Zarina Roziyeva. Ayezi telefoni bo'lsa kerak u. Bering, iltimos. Ber, e, to'q. Bolalar, to'rt. Oy, uchta qoldi bolalar, 4000 ta bo'lamiz. Qani, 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 qani. Ikki dona. Bir dona 4000 bo'ladi bola. Bir dona 4000. Qani, uchta cholishga tayyorman. Qani, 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 qani. 4000, 3999, 4000. Dahshat bolalar. W W W. Chatga W. Mikrofonimni sindirib yuborishimgacha qoldi. Давай, bolalar, 4000 ta bo'ldi, onasini yemsin. Onasini yemsin, 4000 ta bo'ldi. Давай. Давай. Давай, zo'ri bormi? Chaqiringlar, любой. Любой kelsin, 4000 ta bo'ldi. Любой. Javob. Тик тик спать, бля, mana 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 mana. W W, chatda W, давай, W W. Aka, nikingiz nima? Aka, nikim 4000, 4000 ta obunachi nikim, tushundingizmi? 10 mingta bo'laman man yaqinda, bolalar. O'zbekistonda yo'q unaqa bloger, xudo xolasa. Zo'ri bo'lamiz. Faqat O'zbekiston emas. Butun dunyoga chiqamiz, bolalar. Mana shu yerda man hozir, mana shu yerda boshida mani поддержка qilayotgan подписчиklarim ko'pini tanib qolganman, hali dahshat bo'lamiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat, bolalar, rahmat. 4016 ta ham bo'lib ketdik, bolalar. 5000 ta bo'lib ketsak, a, bolalar, hozir tomim ketib qolardi bori 5000 ta bo'lib ketsa. Bo'lmasam o'zlaring ehtiyot qilinglar, bolalar. Xayr, Telegramga bemalol kirib, ideyalaring bo'lsa, yangi videoga ideyalaring bo'lsa, nima bo'lsa, qanaqa gaplaring bo'lsa, kirib yozaverasizlar, bolalar. Ko'rsatdim. Mana shu kommentariyasiga kirasizlar, post tagida. Bemalol xohlaganlaring yozaverasizlar. Давай, bolalar, bo'lmasam o'zlaring ehtiyot qilinglar.